Ey Robbim, do'stimga qalb tinchligini, halol rizq, uzoq umr va solih nasibalarni ato etgin. Allohim, do'stimni ikki dunyo baxtdan mahrum qilma. Unga sinov bersang sabr ham ber. Parvardigorim, do'stimni dardlardan asra. Qalbini keng, yuragini sokin qil. Har tong quvonch, har kecha xotirjamlik ato et. Ey rahimli zot, do'stimni dunyoda duo bilguvchi, oxiratda yonimda bo'lguvchi qil. Allohim, menga chin do'stlar berding, berganing uchun shukr. Iltimos ularni meni ulardan ayirma. Do'stim meni duo qilmasa ham men uni duo qilaveraman. Chunki Alloh uchun sevgan do'stlik shunday bo'ladi.